Assalomu alaykum, hurmatli dasturchilar. Bugun sizlar bilan LeetCode platformasidagi 1282 misol Group the people given the group size they belong to misolini ko'ramiz. Masalaning shartiga ko'ra bizga group sizes massivi berilgan. Bunda ayinchi indeksdagi qiymat bu ayinchi raqamli odamning bo'lishi kerak bo'lgan guruhdagi odamlar sonini anglatadi. Biz şu odamlarni kerakli o'lchamdagi guruhlarga ajratishimiz kerak bo'ladi. Masalan, bizga ushbu massiv berilgan bo'lsin. Massivni indekslash 0 dan boshlanadi. Bu 0-chi raqamli odamni anglatadi. 0-chi indeksdagi qiymat 0-chi raqamli odamning bo'lishi kerak bo'lgan guruh o'lchamidir. Shunda 0-chi odamlar soni 3 ga teng bo'lgan guruhda bo'lishi kerak. Birinchi raqamli odamimiz ham, ikkinchi raqamli odamimiz ham odamlar soni 3 ga teng bo'lgan guruhda bo'lishligi kerak. Shunda biz ularni alohida bitta guruhga, ya'ni guruh o'lchami 3 ga teng bo'lgan guruhga ajratishimiz mumkin. Va keyingi 3-chi, 4-chi, 6-chi raqamli odamlar ham guruh o'lchami 3 ga teng bo'lgan guruhda bo'lishlari kerak. Ularni ham alohida bitta guruhga olishimiz mumkin. 3, 4, 6. Va 5-chi raqamli odamimizni ko'rsak, u o'lchami 1 ga teng bo'lgan guruhda bo'lishi kerak. Shuning uchun uni o'zini alohida bitta guruhga olib qo'yamiz. Va uni o'lchami 1 ga teng. Va javobimiz mana shunday bo'lishi kerak. Natija sifatida massivdagi odamlarni shunday guruhlarga ajratib qaytarishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun nima qilamiz? Hashmapdan foydalanamiz. JavaScriptda obyektdan foydalanishimiz ham mumkin. Massiv elementlari bo'ylab yurib chiqamiz. Massivning 0-chi elementidagi qiymatni hashmapimizda bor yoki yo'qligini tekshiramiz. 3 sonimiz hashmapimizda yo'q. Shuning uchun biz 3 sonimizni shunchaki bo'sh massiv ga tenglashtirib qo'yamiz. Va mana shu 0-chi tartibli odamni shu massivimizga joylashtiramiz. Demak, biz guruhlashni boshladik. Keyingi raqamlangan odamimizni ko'ramiz. Uning qiymati 3 ga teng va hashmapimizda 3 sonimiz bor. Massivga 1 ni qo'shib qo'yamiz. Ikkinchi tartibdagi odamimizning ham qiymati 3 ga teng. Uni ham ushbu massivimizga qo'shib qo'yamiz va bu yerda ko'radigan bo'lsak, guruh o'lchami 3 ga teng bo'lishi kerak. Bizning massivimiz uzunligi ham 3 ga teng bo'ldi. Shuning uchun bizda bu yerda natija massivimiz bo'lsa, mana shu massivimizga hozirgi massivimizni 0-chi, 1-chi, 2-chi raqamli odamlarni o'z ichiga olgan massivimizni natijamizga qo'shib qo'yamiz hamda hashmapimizdagi 3 sonimizni bo'sh massivga tenglashtirib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Natija massivimiz ushbu massivni o'z ichiga oldi va biz hashmapimizdagi 3-chi sondagi massivni bo'sh massivga tenglab qo'ydik. Massivimizning 3-chi elementining qiymati ham 3 ga teng. Va bu yerda bo'sh massivimiz bor. Hashmapimizda 3 ni shunchaki ushbu massivimizga qo'shib qo'yamiz. 4-chi elementimizning ham qiymati 3 ga teng. Uni ham massivimizga qo'shib qo'ydik. 5-chi indeksdagi elementimizning qiymati 1 ga teng. Hashmapimizda 1 sonimiz yo'q. 1 sonimizni avvalambor bo'sh massivga tenglab olamiz va unga 5 ni qo'shib qo'yamiz. Ko'radigan bo'lsak, ushbu massivimiz uzunligi 1 ga teng, ya'ni quyidagi sonimizga. Shuning uchun uni ham result, ya'ni natija massivimizga qo'shib qo'yamiz. Va hashmapimizdagi 1 sonimizni bo'sh massivga tenglab qo'yishimiz kerak. Bo'sh massivga tengladik va natija massivimizga ushbu 1 o'lchamdagi massivimizni qo'shib qo'ydik. 6-chi indeksdagi elementimiz qiymati 3 ga teng. Hashmapimizda 3 sonimiz bor. Va undagi massivga ushbu 6 sonimizni qo'shib qo'yamiz va ko'radigan bo'lsak, ushbu massivimiz uzunligi
3 teng bo'ldi. Shuning uchun uni ham natija massivimizga qo'shib qo'yishimiz kerak. Uch, to'rt, olti. Shunda natija massivimiz quyidagi ko'rinishni oladi va hash mapimizda uch sonimizni ham bo'sh massivga tenglab qo'ygan bo'lishimiz kerak. Time and space complexity haqida gaplashadigan bo'lsak, time complexityimiz O anga teng, chunki biz massiv elementlari bo'ylab yurib chiqyapmiz. Space complexityimiz ham O anga teng bo'lishi mumkin, chunki biz qo'shimcha xotiradan, ya'ni hash map uchun qo'shimcha joydan foydalanyapmiz va uning uzunligi O anga teng bo'lishi mumkin, ya'ni bitta indeksda massivning hamma elementlari o'z ichiga olingan bo'lishi mumkin. Keling endi ushbu algoritmimizni JavaScript tilida kodini yozamiz. Demak, bizga hash map kerak bo'ladi. Biz obyekt e'lon qilishimiz ham mumkin. Natijani yig'ib borishimiz uchun natija massivimizni e'lon qilib olamiz. Berilgan group sizes elementlari bo'yicha yurib chiqishimiz kerak. Buning uchun bizga cycle kerak bo'ladi. I'imiz 0 ga teng va u group sizes uzunligi gacham yurishi kerak. I'imizni har bir cycle'da oshirib boramiz. Tekshirib olamiz. Undan avval keling guruh o'lchamini alohida bitta o'zgaruvchiga e'lon qilib olamiz. Uni size deb nomlasak, group sizesning i-inchi elementi bizga kerakli size'ni beradi. Tekshirib olamiz. Agar mapimizda ushbu size'li element yo'q bo'lsa, ushbu o'lchamdagi element yo'q bo'lsa, u holda biz uni bo'sh massivga tenglab qo'yishimiz kerak hamda ushbu massivimizga qo'shib borishimiz kerak i-inchi tartibli odamni. Va bu yerda yana bir tekshirib olamiz. Agarda obyektimizda ushbu o'lchamdagi guruh kerakli o'lchamga yetgan bo'lsa, u holda biz obyektimizda ushbu o'lchamdagi qiymatni bo'sh massivga tenglab qo'yamiz. Undan avval esa natija massivimizga qo'shib qo'yishimiz kerak ushbu yig'ilgan guruhni. Va oxirida sikldan chiqqanimizdan so'ng biz natija massivimizni qaytarishimiz kerak. Kodimizni yurgizib ko'ramiz. Kodimiz ishladi. Va uni submit qilib ko'radigan bo'lsak, algoritmimiz ishladi. Agar siz ushbu videoni foydali deb topsangiz, iltimos bizni qo'llab-quvvatlang va kanalimizga obuna bo'ling. Kelgusi videolar bo'yicha savollaringiz yoki takliflaringiz bo'lsa, ularni izohlarda qoldiring. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha.